Bugün 18 noyabrdan O'zbekistondagi tijorat banklarida AQSh dollarining sotuv kursi 10810 so'mgacha ko'tarildi. Bu mamlakatda dollar kursi tarixidagi eng yuqori ko'rsatkich hisoblanadi. O'z navbatida, tijorat banklari AQSh dollarlarini 10700, 10740 so'mdan sotib olmoqda. Ma'lumot uchun, Markaziy bank tomonidan belgilangan dollarlarning rasmiy kursi 18 noyabrdan 10755 so'm 26 tiyinni tashkil qilmoqda.